Bugungi kunda mamlakatimizda ishsiz yoshlar va xotin-qizlar bandligini ta'minlash masalasi davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Bu borada ayollar bandligida ayollar umuman muammolarini aniqlashda ayollar daftarini shakllantirish, bu tizimda ishlash qanchalik ahamiyatga ega? Bu savolga javob berishdan oldin mana shu ayollar daftarini yuritishgacha bo'lgan shart-sharoit haqida to'xtab o'tishimiz kerak. Nima uchun mana shu ayollar daftarini yuritishga shu bugunga kelib shunday sharoit paydo bo'ldi? Shu haqida gapirishimiz kerak. Ehtiyoj paydo bo'ldi. Bilamiz albatta turli davrlarda, turli formatsiyalarda, o'tish davrlarida xuddi biz O'zbekiston o'z boshidan o'tkazayotgan bir paytlarda bozor iqtisodiyotiga o'tish jarayonlarida ma'lum miqdorda tabaqalanish vujudga keladi. Bu albatta o'sha tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan subyektlarda masalan o'ziga xos jihatlar paydo bo'lgan bo'lsa, xuddi shuningdek tabaqalanish jarayonida yillar davomida yig'ilib qolgan bir jarayonlar ta'sirida kambag'allik ham paydo bo'ladi, vujudga keladi. Shu narsani tan olishimiz kerak. Oxirgi yillarda olib borilayotgan shaffof siyosat O'zbekistondagi kambag'allikni tan olindi. Bu juda katta narsa. Shu paytgacha inson kapitalidan foydalanishda kambag'allikning jihatlari bilan bu narsa taqqoslanmagan edi, qiyoslanmagan edi, o'rganilmagan yoki e'tirof etilmagan edi. Kambag'allikni tan olinishi bilan birgalikda kambag'allikdan chiqazish yo'llarini ham izlab topishga shart-sharoit vujudga keldi, ehtiyoj paydo bo'ldi. Shuning uchun ham asosan mana shu ayollar daftarini paydo bo'lishi, mana bu jihatlari ayollar daftarida shu kam ta'minlangan ayollarni, ehtiyojmand ayollarni mana shu ro'yxatga kiritish orqali ularni bosqichma-bosqich yana jamiyatga ijtimoiylashtirish uchun ma'lum chora-tadbirlarni ko'rish orqali mana shu daftardan chiqazish yo'llarini izlab topish kerakligi bugun ma'lum bo'ldi va shu ayollar daftari yuritildi. O'tib ketaylik, u yoshlar daftari bilan nimasi bilan farq qiladi? Bunda tartibi qanaqa? Qanaqa ayollar kiritiladi asosan? Ma'lum ayollar va yoshlar daftaridan oldin temir daftar tutilgan edi o'zi. Temir daftar ma'lum og'ir vaziyatlarda, favqulodda vaziyatlarda deyishimiz ham mumkin, aholini qo'llab-quvvatlash uchun tutilgan edi. Mana shu ayniqsa pandemiya davrida bu temir daftar juda ham qo'l keldi va temir daftarga kiritilganlar, demak, ijtimoiy himoyaga olindi, ma'lum subsidiyalar, moddiy yordam, ma'naviy yordam ko'rsatish orqali ular temir daftarda, demak, o'sha eng og'ir vaziyatlardan olib chiqildi. Endi ayollar daftari va yoshlar daftarini farqi ayollar daftariga asosan 30 yoshdan oshgan ayol xotin-qizlar kiritiladi. Xuddi shuningdek yoshlar daftariga 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar kiritiladi. Ular 30 ham erkaklar, ham ayollar, ham qizlar, ham yigitlar bo'lishi mumkin. Lekin ayollar daftarida faqat xotin-qizlar 30 yoshdan oshgan. Mana kiritiladi va bularning har birini ehtiyoji o'rganiladi. Ayollar daftari bu daftar deb ko'zingiz oldiga keltirishingiz mumkin, lekin bu elektron baza. Elektron bazada mana shu har bir ayolning holati o'rganiladi va har bir ayolning nima ehtiyoji borligi mana shu daftarda kiritiladi va elektron bazaga yig'iladi. Har bir o'sha ro'yxatga olingan ayol bilan alohida shug'ullaniladi. Albatta. Ular alohida tartibda o'rganiladi. Albatta. Mana shuni imkoniyati. Har biri bilan individual o'rganish va har biri bilan maqsadli o'rganish. Maqsad ularning ehtiyojlarini o'rganish, holatini o'rganish, tahlil qilish va ularga kerakli o'sha ajratiladigan yordamni qay yo'sinda yo'naltirish kerakligi mana shu bazada shakllantiriladi. Xatlov ishlariga jalb qilingan mutaxassislar uyma yurish orqali ayollar bilan birma-bir muloqot qilib, ularning ehtiyoji, qiziqishlarini aniqlagan holda anketa so'rovnomalarini qayd etib borishmoqda. Ayollar daftariga bir hududda istiqomat qilayotgan 30 yoshdan oshgan ijtimoiy, huquqiy, psixologik qo'llab-quvvatlashga, bilim va kasb o'rganishga ehtiyoji hamda ishtiyoqi bor. Shuningdek, bandligini ta'minlanishi kerak bo'lgan xotin-qizlar kiritilmoqda.
Ayollar daftari bo'yicha yuqorida aytib o'tganimdek, hozirgi kunda 9 ta yo'nalish bo'yicha 433 ming ayol ro'yxatiga kiritilgan. 334 ming ayol mana shu ayollar daftaridan o'rin olgan. Demak, bu qaysidir ma'noda shu muhtoj ayollar, demak, o'sha o'zidagi imkoniyatlarini ishga solishga qiynalayotgan ayollar, mana shu ayollar 334 ming ayol bugun shu ayollar daftaridan o'rin olgan. Bular mana 9 ta yo'nalish bo'yicha ajratilgan, 9 ta band bo'yicha bu o'sha ishlash ehtiyoji bor, ishtiyoqi bor, lekin kasb-hunarga o'rgatish kerak. Kimlargadir moddiy ta'minot bo'lish kerak, kimlarningdir nogironligi bor yoki qiynaladi, yoki kimlargadir tibbiy yordam ko'rsatish kerak, yoki kimlarnidir qanaqangdir ta'mirlab berish kerak uy joylarini. Mana shu 9 ta ehtiyojga qarab bular bo'lindi va har bir bo'lingan shu maqsadli yana yo'naltirildi. Endi mana shu har bir 9 ta banddagi inson ayollarni qanday qilib chiqarish kerakligi yoki mumkinligi bu ko'rsatib berildi. Respublika miqyosida barcha mahallalarda yuqorida aytib o'tganimdek ishchi guruh tashkil etildi va bu ro'yxatga olish ishlari 3 oy davomida ro'yxatga olish ishlari davom etdi. Chunki bu elektron bazani yaratish ancha murakkab edi. Boyiga ketgan yuqorida aytib o'tganimdek, demak, 4 ta toifa bo'yicha bular ajratildi. Bugungi kunda endi alohida qaysi holatlarda bularni daftardan chiqazish holatlari belgilab berildi. Bular demak, bandligi ta'minlangan yoki doimiy daromad manbayiga ega bo'lganda bir martalik moddiy yordam ko'rsatish orqali muammosi hal etilganda turar joy ijara kompensatsiyasi belgilanganda tartibda to'lab berilganda malakali tibbiy xizmat ko'rsatilganda to'liq davlat ta'minotiga olinganda aniqlangan boshqa muammolari qonuniy hal etilganda va boshqa parametrlar aniq ko'rsatib berildi va bu bo'yicha maqsadli ishlar amalga oshirilyapti. Har bir davlat ro'yxatdan chiqaziladigan ayolni yuqorida aytib o'tgan parametrlarim bo'yicha, masalan, kimgadir subsidiya ajratish, kimlargadir kredit ajratish, bandligini ta'minlash uchun O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 26 fevral kuni o'tkazgan selektorlarida mana shu masalalarga xotin-qizlarni ijtimoiy himoyasi, xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash va ayollar daftarini yuritishga alohida to'xtab o'tildi. Selektorda shaxsan ishtirok etib, men rahbarlik qilayotgan institut oldiga kerakli vazifalarni belgilab oldik. Asosan biz institut ilmiy tadqiqot yo'nalishida faoliyat olib boramiz, lekin prezidentimizni yana bir aytib o'tgan muhim gaplari men uchun juda ham bir alohida ahamiyat kasb etdiki, har bir yo'nalishni bugun ilmiy nuqtai nazardan yondashgan holda tadqiq etib olib borish kerakligi haqida alohida to'xtab o'tdilar. Va bu so'zlardan keyin men o'zimga alohida xulosa chiqazdim va shu mahalla tizimida oilalarni qo'llab-quvvatlash, oilani mustahkamligini saqlash, xotin-qizlarni ijtimoiy himoya qilish, yoshlar va keksalar muammolariga qaratilgan ilmiy tadqiqotlarni olib borish va bularni barchasidan amaliy ko'rsatmalar orqali butun respublikamizga ommalashtirish kerakligini o'z oldimizga vazifalar qilib qo'ydik. Va bugun biz gender tadqiqotlar laboratoriyasini ochdik. Gender tadqiqotlar laboratoriyasi bu respublikada birinchi marta gender bo'yicha olib boriladigan ilmiy ishlarni, demak, olib boriladigan faoliyatni ilmiy nuqtai nazardan yoritish. Bu gender tadqiqotlar bo'yicha, gender masalalari bo'yicha mavjud ilmiy ishlar bazasini yaratish, ilmiy ishlar mavzularini ishlab chiqish va buni qanday qilib olib borish kerakligi haqida barcha ketma-ket, bosqichma-bosqich buni ochib berish nizomini tasdiqladik va mana shu nizomda bularga alohida to'xtab o'tdik. Ayollar daftariga kiritilganlarning asosiy qismini tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagida bo'lgan ayollarni tashkil etadi. Bu borada qanday ishlar qilinadi? Ular bilan qanaqa, ular uchun qanaqa imtiyozlar bor? Qanaqa ishlanadi? Ayollar daftariga kiritilgan 70 mingga yaqin ayolimiz tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagi borligi ma'lum bo'ldi.
prezidentimiz tomonidan Xalq bankiga ushbu ayollarni, xotin-qizlarni tadbirkorlik bilan shug'ullanishi uchun imkoniyatlar yaratish uchun 2 trillion so'm ajratish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Noilimanki bu 70 ming ayol albatta o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ygandan keyin bizda respublikamizda ikki tomonlama ham xotin-qizlarni ijtimoiylashuv uchun ham xotin-qizlarni bandligini ta'minlash va O'zbekistonda kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan maqsadli ishlar o'z samarasini beradi deb o'ylayman. Mana ayollar daftarini shakllantirishda ayollarning muammosi uy-uy, mahallama-mahalla yurib o'rganildi. Bu jarayonda bevosita o'zingiz ham ishtirok etdingiz. Bugun chekka hududlarda ayollarni qaysi muammolar qiynayapti? Ularning xohish istaklari qanday? Umuman o'rganishlar tahlil sifatida ma'lumot bering. Bugun respublikamizda albatta shaxsan o'zim va institutimiz xodimlari tomonidan butun respublikamizdagi barcha viloyatlarda biz ham bevosita shu ayollar daftarini yuritishda ishtirok etdik. Ayollar daftarini yuritishda oldin ular bilan har bittasi bilan suhbatlashib, ularni nima qiziqtirayotgani, ularni qanday xohish istaklari borligini o'rgandik. Bir narsani men quvonch bilan aytishim mumkin. O'zbek ayollari har doimgidek ishtiyoqga to'la ishlash ulardagi, chunki har bir o'zbek ayolini ichki potensialga ega. Chunki qizlar biz shunday tarbiyalanadi, uy yumushlariga chorlash bilan birgalikda, uy yumushlarini o'rgatish bilan birgalikda ulardagi mana shu potensial yoshligidan hosil qilinadi. Ularda mana shu orqali ulardagi ichki bir o'sha tadbirkorlikka bo'lgan, o'z ustida ishlashga bo'lgan, o'zini namoyon qilishga intilish bo'lgan potensial bor. Bu daftarning eng muhim jihatlaridan biri mana shu ayollardagi potensialni namoyon qilish imkoniyatini yaratib berdi. Biz shu borganimizda chekka qishloqlardagi, chekka qishloqdagi ayollarimiz bilan suhbatlashganimizda ham o'z muammolarini gapirishning o'rniga mavjud muammolarini gapirishdan ham sag'al iymanib turishadi. Lekin ishlash ishtiyoqi borligi bugungi kunda ularda o'zini namoyon etishi, o'zini shu ijtimoiylashtirish, qanaqadir jamiyatda o'z o'rnini topishga bo'lgan intilish borligi ko'rinib turadi. Shuning uchun bu ayollar daftariga kiritilganlar albatta men o'ylaymanki, olib borilayotgan bu maqsadli, manzilli ishlar va davlatimiz rahbari tomonidan bo'layotgan e'tibor, hukumatimiz tomonidan bo'layotgan e'tibor ayollar daftarini bu daftardan chiqazish orqali O'zbekistonning iqtisodiy rivojlanishiga, O'zbekistonning yanada yuksalishiga bu o'z hissasini qo'shadi va jamiyatdagi ayollarni ishonchini orttiradi. Olib borilayotgan siyosatga, olib borilayotgan bugungi kundagi barcha islohotlarga bo'lgan ishonchi ortadi degan umiddaman. Bugungi kunda Mahalla va oila ilmiy tadqiqot institutining malakali xodimlari tomonidan ayollar daftari bilan ishlash borasida yoshlar bilan ishlash, qolaversa mahallabay ishlash tizimida ham bir qator ishlar, fanlararo fundamental ilmiy amaliy tadqiqotlar va innovatsion loyihalar borasida ish olib borilmoqda. Bugungi kunda institut tomonidan mahallabay tizimida ishlash uchun model ishlab chiqilmoqda. Ushbu model asosida davlat idoralari va tashkilotlariga mahallabay tizimida ishlash uchun aniq vazifalar belgilab beriladi. Ayni paytda malakali mutaxassislar ushbu modelni ishlash jarayonlari bilan band. Biz esa bu jarayonlar bilan yaqindan tanishamiz. Vazirliklar, idora va tashkilotlar mahallabay ishlash tizimiga o'tgan. Lekin ularning modeli shu kungacha yaratilmagan. Aynan shu tashkilot xodimlari, vazirlik xodimlari mahallada nima ish qilishligini aniq bilmaydi. Shu sababli biz hozirgi kunda mana shu soha xodimlariga aynan nima ish bilan shug'ullanish kerak, nima vazifalarni bajarish kerakligi to'g'risida o'zimizning modelimizni yaratib beryapmiz va aynan o'sha soha xodimlari mahallada ishlashda o'ziga kerakli o'sha yo'riqnomani oladi va shu bilan bir qatorda nima ish qilishini, qaysi sohada, qaysi tartibda ishlashini tushunib oladi. Jarayonda ketyapti, misol uchun aholining salomatligini saqlash va sog'lomlantirish yo'nalishida, ijtimoiy himoya yo'nalishida, iqtisodiy yo'nalishda, huquqiy psixologik yo'nalishda, obodonlashtirish va tamoqi yo'nalishida,
transport va yo'l qurilishi, madaniy va ma'rifiy ishlar bo'yicha, jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, maktabgacha ta'lim va ta'lim sohasida, soliq va kadastr sohasida, kapital qurilish kommunal xo'jaliklari sohasida, zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari va eng asosiy tadbirkorlik sohasidagi yo'nalishlarda biz o'sha amalga oshiriladigan ishlarni aynan band-band vazirliklarga va tashkilotlarga belgilab beramiz. Ayollar daftariga kiritilgan har bir fuqaroni kambag'allikdan chiqarish bugun aslo kechiktirib bo'lmaydigan vazifadir. Ishonamizki, ayollar daftari doirasida qilinadigan amaliy chora-tadbirlar natijasida ayollarni qiynayotgan turli sohalardagi chigalliklar o'z yechimini topadi. Har bir ayol qiz hayotning barcha pog'onalarida qoqilmasdan tetik qadam tashlashi uchun imkoniyat eshiklari ochiladi.